Moskva davlat tarix muzeyida qimmatbaho metal, oltin va kumushdan yasalgan 30 mingdan ortiq predmetlar saqlanadi. Mening diqqatimni mana bu muqaddas Qur'on kitobi uchun yasalgan oltin muqova tortdi. Muqova kumush va boshqa zumrad, yoqut kabi qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Nafis kompozitsiyaning markazida ajoyib Buxoro va g'aroyib shu'la degan yozuvini ko'ramiz. Bunda muqovaning yaratilgan sanasi 1907-yil degan bitik ham bor. U muzeyga rossiyalik kolleksioner Pyotr Ivanovich Shukin tomonidan sovg'a qilingan. On to'qqizinchi asrga tegishli bolg'alab yasalgan kumushlagan Turkiston o'lkasi general gubernatori Mixail Chernayevga hadya etilgan. Bu haqda legendagi Xorazm xonligining Chimboy aholisidan degan arab yozuvlari guvohlik beradi. Legan muzeyga 1938-yilda olib kelingan. Muzeyda O'zbekistonning zargarlik san'ati namunalari ko'p bo'lmasa-da, ammo haqiqiy va yorqin asarlar bilan namoyish etilgan. Qadimiy o'zbek zargarlik buyumlari orasida tumorlar o'ziga xos o'ringa ega. Tumor zanjir yoki charmdan yasalgan ip bilan bo'yinga osib yurilgan. Tumorning ichiga duolar yoki sehrli so'zlar bitilgan qog'oz berkitilgan. Mana bu ulkan tumor muzey xodimlari tomonidan 1951-yilda Xivadan olib kelingan. Ma'lumotlarga ko'ra, u 19-asrda zargar Yoqubov tomonidan o'g'lining to'yiga atab yasalgan. Yana u tomonidan butun tirnoq deb ataluvchi ayollar bosh kiyimi uchun juft zebzinat ham yasalgan. U ikki shoxchadan iborat bo'lib, sehrli kuchga ega deb sanalgan. An'anaviy Xorazm kumush tumori takiya tozi deb ataluvchi do'ppilar uchun bezak vazifasini o'tagan. Uning ustki qismi zarxallangan, qizil shisha, firuza va marjon bilan bezatilgan. Uning markazida arab yozuvi bitilgan qimmatbaho tosh o'rnatilgan. Azaldan bu tosh sharq ayollari o'rtasida mo'lkolchilik, baraka belgisi bo'lgan. 19-asr Buxoro zargarlari tomonidan yasalgan qutichi ham tumor vazifasini o'tagan. Muzey hujjatlarida u nos quti deb qayd etilgan. Avval boshida esa u tamakidon o'rnida qo'llanilgan.